Заказlar ko'p vaqtda, наклейка lar yopishtirish ko'p vaqtimni oldi. Shuning uchun Instagramdan qidirib-qidirib, premium печать dan brendim logotipi tushirilgan logo печать larga заказ berdim. Ular печать larimni bir zumda yasab, shunaqa chiroyli ko'rinishda qilib menga jo'natishdi. Logo печать bu shunchaki muhr emas, bu sizning brendingiz obro'si. Har bir mahsulotga logotip tushirilganda ishingiz professional ko'rinadi. Mijozlar ishonchi oshib, vaqtingiz tejaladi. Brendingiz esa esda qolarli bo'ladi. Siz ham brendingizni rivojlantirmoqchimisiz? Unda har bir mahsulotingizda o'z logotipingiz bo'lishi shart. Premium печать, premium mijozlar tanlovi.